سكينة. O'shanda 12 sentyabr edi. Kun ham xuddi bugungi kabi sokin va xazin edi. Aniq yodimda, shanba kuni edi. Kunduzgi 10:00 uyimizga borgandim. Har doimgidek ko'cha eshik ochiq edi. To'g'ri oshxonaga bordim. U yerda qozon boshida quymalanib turgan onajonim bilan so'rashdim. Qo'llariga mahalla guzardan sotib olgan 2 xil shaftonini tutqazdim. Men adamlarni ko'rib chiqay. To'xta, nima yeysan? O'sha ovqatni istaman. Onajonim shunday deb muzlatkichni ochdilar. Men qornim to'q deb bosh chayqadim. Ammo muzlatkich ichidagi taomlarga ko'zim tushib hayron bo'ldim. U yerda 7-8 xil taom turardi. Bari bir kosa yoki bir likopcha chiqardi. Orasida to'q sho'rva ham, atala ham, tiftel jarkob ham, osh ham, dimlama ham. Hattoki shilpildoqqacha bor edi. Ona, onajonimga dard bilan tikildim. Men o'sha kuni hayotim davomida eng matonatli deb bilganim onajonimning ko'zlarida ilk bora yosh ko'rdim. Qizim, adanglar birortasini yaxshi ko'rib yermikanlar deb pishirgandim bu taomlarni. Ammo yemayaptilar. Men indamadim. Inday olmadim. Hovlida yosh yuvgan yuzimni chaydim-u, zinadan adamlar yotgan xonaga ko'tarildim. Adamlar yotgan xonada televizor qo'yiqlik ekan. Yonlarda jiyanim Fotima. Televizor bilan barobar chug'urlab gapirib o'tiribdi. Adamlarning meni ko'rib yuzlari yorishib ketdi. So'rashib, ular yotgan divanning yoniga cho'kdim. Odatda hayotda otalar va qizlarning dillashib gaplashib o'tirishlariga ko'p guvoh bo'lmaymiz. Ammo bizda bunday emas. Adamlar bilan ancha gaplashib o'tirdik. Ularning yaqinda kelgan eding-ku, uzoq joydan hadeb o'zingni qiynab kelaverma degan so'zlarga javoban yana yolg'on to'qidim. Rayonoga kelgandim. Ishim tez bitdi. Xonaga onam kirdilar. Qo'llardagi likopchada men olib kelgan shaftola. Tuklisining post tartilgan, luchchagi shundoqligicha har ikkisi chiroyli bo'laklangan. Qizingiz sizga olib kelibdi. Adamlar tezda jonlandilar. Gulbahormi? Hada. Ularni o'tirishlariga yordamlashdik. Adamlar shaftolini yaxshi ko'rib yeya boshladilar. Sababi uni men keltirgandim. Qizlari. O'sha kuni adamlar bilan 3 marta xayrlashdim. Xayr deb eshikdan chiqay deyishim bilan adamlar qizimlab qayta-qayta chaqiraverdilar. Va har safar bir savolni berdilar. Nimadan kaming bor qizim? Yaxshi eslayman. Uyga qayta yotib yuragim uzilib-uzilib yo'lma-yo'l sochilib qolaverdi. Nega bunday bo'lganini esa juda kech tushundim. Dushanba kuni onam qo'ng'iroq qildilar. Bolam, seshanbada kelmoqchi eding. Mabodo sizlar tarafda behi bo'lsa olib kel. Sal sarg'aygan bo'lsa ham mayli. Adanglar yo'talyaptilar. Ichiga asar solib dimlab yedirmoqchi edim. Bozorga hali behi chiqmabdi. Kechki vaqt darsdan chiqib dodamlarnikiga chopdim. Shundoq adamlarga behi kerak edi dedim. Ular ancha vaqt yo'q bo'lib ketib, keyin oq ro'mollariga tugilgan 10-tacha behini olib keldilar. Dilmurodjon ko'z o'ngimdan juda o'tib ketyapti dedilar menga behini bera turib. Doda, gaplashasizmi? Telefon qilib beraymi deb so'radim men. Juda yaxshi bo'lardi-da. Adamlarga telefon qildim. Salomalikdan so'ng dodam so'rayotganlarini, ular uchun behi topib berganlarini, ertagi tushlarga yetib borishimni aytdim. Ikki quda ancha gaplashdi. Tabiatan ko'ngli bo'sh dodam ora-orada ko'z yoshlarini artar. Xuddi adamlarning yonlarida turgandek jilmayishga harakat qilar edilar. Men o'z tushlarimdan qo'rqaman. Xavotirli, oq-qoralardan. Ko'pincha bunday ko'rgan tushlarim menga yomon xabar olib kelishini bilaman. 14-dan 15-chiga o'tar kechasi onam tushimga kirdilar. Atroflari zimziyo. Ular menga qo'llarini cho'zdilar va kaftimga o'zim taqib yuradigan ziragimni tashladilar. Guli, ol buni. Uyimizga o't ketdi. Onamning lablari burildi. Shanba kundagidek yig'lay boshladilar. Men kaftimga qaradim. Ziragimda gir aylanamaydi oq ko'zlar bor edi. Ammo ular to'kilib tushgan, o'rni qorayib qolgandi.
Şu vaqt uyg'onib ketdim. Ertalab maktabga kelganimda xuddi o'lasi kaltak yegan odamdek qaddimni bazo'r ko'tarib turardim. 4-soatdagi darsimni o'tayotganda meni o'z-o'zidan qaltiroq tutdi. Qiziq. A'zoga badanim bir vaqtning o'zida ham qaltirar, ham ter to'kib quyilar edi. Eng yomoni havo yetishmasdi. O'quvchilarga hozir kelaman dedim-u maktab hovlisiga chiqdim. U yerda meni sovuq xabar kutib turardi. Adamlar olamdan o'tibdilar. Yer va osmon bitta bo'lgandi o'shanda. Meni xushimga keltirganlarida oyim o'rtangacha so'nggi diydorga ulgurib qolishim kerakligini takrorladilar. Aytadilarki, yaxshi inson olamdan o'tsa, o'zga dunyoga kuzatilishi shunchalar tez bo'lar ekan. Bunga juda ishongim keldi. Yoqsa kunduzgi 11larda olamdan o'tgan adamlar shu kuni soat 3gacha tuproqqa topshirilarmidilar? Ertalab tirik, chashqoqda tirik, peshinda oxirat safarga yo'lga chiqqan, asrda esa chin manzilga yetib borgan adamlar. Hazrati inson. Ular jon berishlardan sal avval kasalxonada onajonimga juda charchading-a, o'zingni ham biroz o'ylagin, biror issiq ovqat yeb olsang bo'lardi deganlar. Bu nima? Mehrmi? Muhabbatmi? Vafo? Sadoqatmi? Bu ko'ngil taratgan ifor. Tengsiz ifor. O'shanda 15-sentyabr edi. O'shanda seshanba kuni edi. O'shanda kuz edi. Adamlar yaxshi ko'rgan kuz. Kuz. Men uchun kuz adamlarni bir umr o'z bag'rida allalab olib qolgan fasl bo'ldi. Keyinchalik talaba qaynimdan eshitishim bo'yicha adamlarning olamdan o'tgan xabarlari tarqalishi bilan Toshkent Davlat Texnika Universitetida ham, Toshkent Kimyo Texnologiya Institutida ham o'sha kuni barcha darslar taqataq to'xtab qolgan ekan. Uyimizdan bir oygacha odamlarning qadami uzilmadi. Oradan qancha yil o'tdi, ammo hali hanuz adamlarsizlikka ko'nikkanim yo'q. Ko'zlarimni yumsam adamlarni ko'raman. Xayollarimda men va adamlar. Bilmadim. Negadir unda 10 yoshli jamalak sochli qiz bo'laman va doim adamlar bilan ikkimizni sariq qizil barglari to'langan bog'da ko'raman. 400 dan ortiq ilmiy ixtirolar muallifi, 4 nafar fan doktori, 15 dan ortiq fan nomzodiga ilmiy ustozlik qilgan, bir necha o'nlab patentlar, qator ilmiy monografiya va kitoblar muallifi, ilmiy ixtirolari nafaqat respublikamiz, balki Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston, Boltiq bo'yi mamlakatlari, shuningdek Polsha, Chexiya, Yugoslaviya va boshqa ko'plab chet davlatlarda qo'llaniladigan olim adamlar. Kimyo fanlari doktori, professor Dilmurod Yusupov. Adajon, guli qizingiz bugun sizning izingizdan ketmoqda. Kunlari ilmga tashna o'quvchilari davrasida, kechalari ko'ngil atalmish oshyonda. Nafaqat men, balki akalarim, singilam va ukam. 3 nafarimiz ilmda o'z o'rnimizni fan nomzodi unvoni bilan mustahkamladik. Barchamiz siz o'chmas iz qoldirgan kimyo fani bilan oshno bo'ldik. Ta'limda, ijodda, muhim hayotda nomingizni mash'ala qilib ismimiz yoniga qo'ygancha sizdek yashashga harakat qilmoqdamiz. Dilmurodov familiyasida yurgan nabiralaringizning ham dil istaklari sizning kabi oliy, chin inson bo'lish va odamiylik kitobiga asl umr qissalarini bitish. Guli Rahmatullayeva, Xazon Reska.